Moskvadan gapiramiz aka ukalar mana. Реальный реальный videolar. Mana shu Cobalt jo'nab ketyapti. Mana akalar. Четкий состояние da aka ukalar. Aloqaga chiqib, bog'lanib ketaverasizlar mana. Прямой водитель lar bilan bog'lansanglar 12 ming, 13 ming manziliga qarab olinyapti aka ukalar. Har xil bo'lar bo'lmas videolarga kelib ko'p vatandoshlarimiz adashib qolyapti. Shuni evaziga Aka, shuni mana biz o'zimiz kadr qilib joylayapmiz. O'tiravering aka, ketildi. Mana jo'nab ketayotgan jarayonlarini ham joylab qo'yamiz shunga. Четкий mana. Video. Video. Ketdi mana Andijonga qarab. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lganlarga ekranlarga ishonchli nomerlar bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Layklarni, подписка larni bosishni unutmanglar aka ukalar mana ket. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka ukalar aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar mana. Yengil mashinalar ham startda.